inomarkalar qatoridamiz. BMW necha yili buni? 85-yilda ishlab chiqarilgan mana arzonroq hamyonbopidan so'ragan obunachilarimizga Y28 deyiladimi bu? $800 narxi yetadi. $700 berilmoqda do'stlar. Telefon nomeri obunachilar Andijon mashina bozoridan Jiguli ishqibozlariga 91-yilda ishlab chiqarilgan 07-imiz mana ko'rishingiz mumkin. Aka necha yil? 80? 83-yil. 011 mi? 011. 07 qilingan deydi. Necha yili? 2011. Xo'p, hurmatli obunachilar, navbati bor 2011-yilda ishlab chiqarilgan 07-imiz. Nomerlari ham dahshat ekan, lekin diskalari yarashgan, tonirovka qilib bo'lgan, sumka qilingan. 2008. 07. Injektor. Injektor motor. Korobka 5-talik do'stlar. Xo'p, necha bu aka? 06 mi? 06. 95-yil. Navrotlari bor. Navrot. 04 ishqibozlariga. Necha yili? 88-yil. 6 motor. 95-07. Metan bor? 81-mi? 81-yil. 07 ishqibozlariga 2007-yilda ishlab chiqarilgan Andijon mashina bozorida 07-imiz mana. Chiroq. Xo'p, Volgalar namiz do'stlar. Necha bu? 31-02. Yili necha? 2002-yil. Hurmatli obunachilar. Hozir aka Moskvich ishqibozlariga 84-mi buni yili? Xo'p, bagaj. Xo'p, hurmatli obunachilar, 90-yilda ishlab chiqarilgan inomarkamiz Andijon mashina bozoridan. Soft savdo internet magazinida yozgi mavsum uchun katta skidkalar e'lon qilingan. Siz 2 oy mobaynida soqolingizni chiqarmoqchimisiz? 1 oy mobaynida 15 kilogacha vazn olmoqchi bo'lsangiz, tanangizdagi ortiqcha gijja parazit qurtlardan 1 oy mobaynida 100% xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz, gemoroy kasalligi, ichki o'tasi gemoroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz, jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligistik muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotlar, biz bilan bog'laning, video ostida raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishi bilan erkak operator, ayollar bilan ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi. Hamda Rossiyadan Moskva, Sankt-Peterburg shaharlaridan metrocha dastlabki qilib yetkazib beramiz. Boshqa shaharlarga cheres pochta orqali yetkazib beramiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazib beramiz. Hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Andijon mashina bozoridan 07, 06 navrotlaridan oldin Xudo xolisa qo'ldan kelgancha Volgalar bir ikkita aralashib qoldi. Ko'rasizlar Xudo xolisa. Like bo'lsangiz, obuna bo'lmasdan ko'rayotgan akalarimiz obuna bo'lib ko'rishlar iltimos qilamiz. Andijon mashina bozoridan bo'ldi. Layhni gumillatamiz, 300 mingga oz qolyapti Xudo xolisa. Sog' bo'linglar. Hurmatli obunachilar, Andijon mashina bozoridan Jiguli ishqibozlariga 91-yilda ishlab chiqarilgan 07-imiz mana ko'rishingiz mumkin. Chiroyli qilib olib chiqishgan mashinani tayinlab, dehqonchilik bu tirichilikdami? Egalari nomida dehqonchilik. Diska balonlari ham bir ajoyib yarashib turibdi o'ziga mana. Balonlarini ko'ringlar. Gap yo'q. Chiroyli qilib olib chiqishgan. Hozir sizlarga chiroyli qilib, obzor qilib ma'lumotlarni beramiz. Kraska endi bor bir qator. Kraskasi bor bir qator. Mashina butunmi oldi orqalari? Oldi orqalari butun deyishyapti mashinani. Xo'p. Motorini ko'rasizlarmi? Qurbonlari bor. Yozlar salonda mana ko'rasizlar do'stlar. Xo'p, svina holatlarimiz, barlari, xo'p, pulti bor do'stlar. Hoppa, magnitofon, Pioneer ko'rishingiz mumkin, navrotlari bor mashinani chiroyli qilib chiqishgan. Oynalari mana elektroniki. Tushadi, chiqadi. Xo'p, motorga keladigan bo'lsak, motor. Motor qanday bu? 03 mi? 03 motor. Bo'slari yaxshi? Hamma yo'g'i zo'r deyishyapti. Kamchiligi yo'q ekan. O'zlari mingan ekan mashinani. Akkumulyatorni yangidek. Vodiy bozor kanali. Siz Telegram ikkinchisiz. Kanal ochib turibsiz. Mana do'stlar. Vodiy bozor kanali. Kolonkalar mana ko'rishingiz mumkin. Benzo bokan bor ekan, metan bor, shumka qilingan ekan mashina. Voy,
qancha deymiz? 3000 yoki 3000 dollar. 3000 dollar kamini qilib beramiz. Polni sumkam mashina. Variant yo'lchi edi. Variant yo'q. Baho qilishmadim bugungi bozor 2800 ga bermadinglar. Xo'p, telefon nomeringiz? 601 0393 0393 raqamlariga aloqaga chiqib olinishlar mumkin. Bozoringiz bersin. Panvada endi bu, ha? Hurmatli obunachilar, inomarkalar qatoridamiz. BMW necha yili buni? 85 aka. 85-yilda ishlab chiqarilgan mana arzonroq hamyonbopidan so'ragan obunachilarimizga Y28 yillardan bu. 524 kuzov. Kraskasichi. Kraskasi bu yerda beda bor aka. Kartaga yo'q bunaqa strashni? Oldi orqa butun. Luki ham bor-a? Lekin ishlatilmagan. Ha, ishlatilmagan. Salonga keladigan bo'lsak, mana rullari, sidina holatlarimiz, patolog, poliglarimiz ko'rishingiz mumkin, eshik holatlari. Motorini ko'rsataylik bir. Dizelli motor. Dizel. Turbo dizel. Aha. Qancha rasxot endi buni? Shahar ichida 7.5, bossa 8. 15 ta. 5 ta 5. Davniga 5 ta 5 yarim ta. Bir hafta bo'pti. Endi esa ballonlar yumshoq. Bozor yo'qolib qoldi mana bozorda. Pollari sumka pollari, ha? Orqa bagaji ham sumka. Qobiliyati islomiga tegishli. Haydovchilik guvohnoma yo'qolgan. Hoppa, polni sumka ekan. Qancha deymiz narxini? Boshingizni urib olaymi? Qancha? 1000 dollar kami bor. 1000 dollar kami bor. Telefon to'xtasa. 800 dollarga narxi yetadi. 700 ga bermadi. 700 dollarga berilmadi do'stlar. Telefon nomeringiz chi? 93lik 254 0747 raqamlariga aloqaga chiqib olinishlar mumkin. Naqd pulga 800 ga ketadi. 800 ga beriladi. Necha yili? 2011. Xo'p, hurmatli obunachilar, Navorota bor, 2011-yilda ishlab chiqarilgan 07-imiz. Nomerlari ham axsatagan, lekin diskalari yarashgan, tonirovka qilib bo'lgan, sumka qilingan. Xo'p. Mana salon do'stlar. Rulni qarang mana chiroyliligini. Sidina holatlarimiz, patolog, bar, polik. Ana bo'lmasam. Xo'p, monitormi bu? Monitor. Monitor, tablolari mana, eshik holatlarimiz. Xo'p, elektronika. Egasi minolmayapti buni. Vietnamdan ko'chib kelganda. Ha. Motorni ochaylik. Bu kraska tozami? 4-chi paketlarni propan metami bu? Propan. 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 Injektor. Bagajni otsa bo'lam? Pultda ochiladi bagaj. Bagaj ham pultda. Ana bo'lmasa. Propanni qarang. Bu nechtali bu? 50 talimi yo 40 talimi? 50 talimi mana, 35 talim. 40 taliga. Benzin yuradi. Yuradi. Shumka mashina. Qancha deymiz narxini? 6000 kami bor. 6000 kamini qilib beramiz. Variant yo'llariga ham kelishamizmi? Naqdmi? Qanchaga bermadi aka naqdga? 5100. 5100 ga berilmayapti hozirda. Xo'p, nomer qaysini qo'yib qo'yaylik? Aytman dedim. 91lik 477 96 96 raqamlariga aloqaga chiqib olinishlar mumkin. Generalni beramiz, naqd pulga kelishib bo'lsak yo nomiga o'tkazib oladimi? Nomiga o'tkazib oladim. Nomiga o'tkazib. Nomer kerak. Qanaqa kerak bo'ladi u nomer? Xo'p, hurmatli obunachilar, 90-yilda ishlab chiqarilgan inomarkamiz Andijon mashina bozoridan chiroyli qilib oldik sizlarga. Abzor qilib egalaridan ma'lumotlarni olamiz. Mashinaning holati. Aka, endi buni nomi nima edi? Buick Century. Aha. Amerikanski. Amerikanski deyiladi. Endi Lacetti bo'lgan, motori 2 liga qo'yilgan. 2 liga qo'yilgan. Yoqilg'isi benzinmi, gazmi? Gaz. Metani bor, metanlari joyida. Aha. Motor kuzov raqamsiz. Aha. Salon ham Lacetti bo'lgan, epikasi deyiladi qo'yilgan. Ha, sidinalar epika. Sidinalari bor, nechta karputlari bor. Ha. Damasi kalit topilgan. Hamma jihozlari bor.
Qop salon keladigan bo'lsak, mashina kaltagi yo'q, Mers rul. Xo'p, barlari mana ko'rishingiz mumkin. Epica sidinalar qo'p bo'libdi, sidinalar ham ideal. Xo'p, ko'rishingiz mumkin torpedalari. Koja qilib bo'lgan ekan, tepa mana. Gaz zapaskalari bor. Metallari bor, zapaskalar bor. Bu qancha nechtali bu? 80 tali. 80 tali qancha yuradi endi? 80 km. 180 yuradi shaharda ichida. Zapaskalari bor ekan-a? Xo'p, motorini ham bir ko'rsatsak bo'ladimi? Shumka qilinganmi? Ha. Shumka qilingan. Mana bo'lmasam do'stlar. 2 da motor-a? 2. 89.5 Porsche. 89.5 Porsche. Ek yapıyorum oğulları. Narxini qancha deyapsiz? 6000 kamini. 6000 kaminiqi beramiz aka. Variantga kelishaveramiz. Variantga qancha puli bor chiqsin? 2.5 tepasida bo'lganlar. 2.5 puli bo'lsa, tepasida bo'lsa? Kelishaveramiz. Kelishamiz. Telefon nomeringiz? 33 lik 015 raqamlariga chiqib olishlar mumkin. Generalni beramiz, narx puli kelishib olsak? Gap yo'q. Gap yo'q. Nomerlari ham bir xil ekanda. Aloqaga chiqib olasizlar. Aka, nechi edi? 80? 83. 83-yil 011mi? 011. 07 qilingan deng. Injektor motor. Injektor motor. Diskalarini qarang. 2900 yil. Balonlari yangi. Diskalari uni ko'rishingiz mumkin. 14mi 15mi bu? 13 ha. Kraskalari bir qator bo'lgan. Xo'p, salon mana holatlarimiz. Sidinalar 07mi? Qanday? 2010 maksimumimiz bor ekan 3000 dollarga. Xo'p, magnitofon bor do'stlar. Rul holatlarimiz. Ko'rishingiz mumkin. Nima qilingan? Pulti ham bor-a? 2007-yil. Pulti bor. 800 dollar borga. 100% sumka. Motorni ochinchilikda ko'rsatdi. 100% sumka. U kaputgacha. 2009-yil motor sarap. Motor necha? 03. Akkumulyator ham bor. Metan bor, 90 tabi. Muslari yaxshimi? O'zimiz oldimizda ko'ringlar. Kaltagi yo'q. Taksiga tayyor ekan mashinamiz ham. Taksiga tayyor. Pulta açıladımı yok ki? Toksan talibine kaç yürüyordu? Toksan talibine şehir içi 200 kilometre 200'den ötede. Hop şumke maşine. Benze bakıyor mu bora? Bak benze bakıyor. Generalini biramız mı? Generalini biramız mı? Birlada. Narxini qancha deyapsiz? 2900 kelishamiz. 2900 kelishtirib beramiz. Qanchaga bermadik naqd pulga? Agar sir bo'lmasa qo'shilsa aloqaga chiqsin. 2600 larga bermadik. 2600 larga berilmayapti hozirda. Telefon nomer qaysini qo'yib beraylik? Nomer 33 lik 610 0250 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin do'stlar. Kitoblari ham bor. Necha yili buni? 98-yil. 98-yil. Necha bu golga? 31-10. 31-10 ha bu? Bu nomerlari ham? Ham 31-10. Bir qo'l minilganmi? Metan bormi? Metanlari ham bor. Metanlari bor. Balonlar yumshoq. Bir qo'l minilgan. Bir qo'l minilgan deng. O'zim ham biz ayam. Salon mana holatlarimiz sidina, patolog, polik, dinolog bo'lgan. 100 talim bu? 100 talim metan. Qancha deyapsiz endi buni? Narxini? 4000 deb beramiz, kamati beramiz. 4000 kaminiqi beramiz. Kaminiqi beramiz, hop. 4000 kami bor. Bir qo'l minilgan. Motorini bir ko'rsataylikmi? Albatta, da, motorni ko'rmay bo'lam. Qachon? Yo'l aka, bemalol. Rasxati yo'q-a motorda? 1 tinga rasxat qilmaydi. Yangi qo'yganlar mana. Akkumulyatorni qarang mana kattaligini.
Akkumulyatorlar yangi, hadovlar, balonlar da yangi. Ozmoz yetmasa varyan. Ha, qilib bera olamiz. Yaxshi inson bo'lsa, misol, minaman degan inson. Bugun necha pulga bermadim dedingiz? Buni farg'onalik odamga 3400 ga bermadim. 3400 ga bermagansiz. Qo'shilsa ketadi. Kecha qo'shsa bera olamiz. Xudo xolasa. Qaysi nomerni qo'yib qo'yaylik? 90lik 147-3007 raqamlariga aloqaga chiqib olinishlar mumkin. Shaharda mashinasi. Shaharda mashinasi bo'laradi. Bu buni? Qayga? 208. 208. 208. 07. 07. Injektor. Injektor motor. Korobka 5 talik do'stlar. Benzin yuri gazga o'tadi. Ha, benzindan gazga o'tadi yurganda. Injektor motor. Injektor motor. 75 talik metan bor. Salonni ko'rasizlar mana, chexol, polik, stoka, patolog. Motorni ko'rsatamizmi? Yopig'a hozir-a? Injektor dizda motor, a? O'zingiz bildingiz, shunday ochib ko'rdingiz. Dehqonchilikdi. Ha? Hoppa, metanni qarayman. Benzin bo'xchi. Bormi? Benzinimiz bor. Benzin yurib, hozir. Zavodsiz benzin yuradi, keyin gazga o'tadi. Gazga o'tadi, injektordan. 75 tali. Maksimimiz bor 2000. Qancha yuryapti shun bilan aka? Radio o'zimiz yonda ekan. Fotmada ketib qolgan bilan to'g'risi 200 dan qarab qo'yaman. O'tadi. O'tadi. Narxini qancha deyapsiz? Narxini aka, obunachilar respublikasining qissasi. Bozorga 3000 atrofida aytayapmiz. 3000 dan qaytilyapti. Sunnatiga o'tib ham beraman. O'tib beriladi. Agar musofirdan telefon qilishsa, musofirdagi akalarimizga kelib birortasi ko'rishsa, keyin savdo qilamiz. Musofirdan men o'sha Rossiyada yoki boshqa Telefon nomeri siz aka? 93lik 448 6222 raqamlariga aloqaga chiqib olinishlar mumkin. Kelishtirib beriladi. Xudo xolasa. Sizlarda ishlatgan musofirlar bo'lsa, aytilgan pul talab qancha? Shu beriladi, xudo xolasa. Gap yo'q. Bozoringiz bersin. Xo'p, nechchi bu aka? 06 mi? 06 95-yil. Akustika patrulchisiga sam bo'lish. Navrotlari bor. Navrot full aka, men sizlarga. Ming qilib qo'yilgan-a? 2000 olgan so'zingiz. 1200 qilgan. 3 kami bor deyapsiz-a? O, pult, mult hammasi bor. Salon mana holatlarimiz, kolonka, magnitofon. Motorni otsa bo'ladimi? Motor 06 motor. 06 motor. Egalkalari bor. Metan do'stlar. Akkumulyator holatimiz oldilar mana. Balonlarni ko'rib ko'rasizlarmi? Variant qilib beramizmi buni aka? Naqdmi? Ha, do'stlar, 06. Niyat yo'l ekan. Hoppa. Kalonkani udari orqada ekanda. Samofor. 3 litr ham bormi buni? 3 litr samofor, keyin original kalonka. O. Baho qilishdim bugungi bozor. Naqdga 2000 ni berib, 5 oy 200 dan beramiz dedi. Variant so'radi. So'rashdi, bermadi. Qilishdi, bermadi. 2.5 ga naqdga qilishdi. A telefon nomeringizchi? 88. 88lik. 982. 982. 0077. 0077 raqamlariga aloqaga chiqib olinishlar mumkin. 04 ishqibozlariga necha yili? 88-yil. 6 motor. Bagajga ruxsatlari bor turib. Dokumenti bor. Polni shumka bo'lgan. Polni shumka. Pol patolog ham. Pol patolog tarpedalarigacha shumka. Metani bor-a? Metani bor. 65 ta ruxsatlari bor. Ruxsatlari bor. Salon mana chexol, polik, linolom qilib bo'lgan. Holatlarimiz bagajga ruxsati bor. Kamchiligi yo'qmi aka? Oladi, minadi deyishyapti. Mana do'stlar. Sumka polni. Motorlarini bir ko'rsataylik aka.
6 motor bosib bo'lgan, akkumulyator yangi, metan bor. Xo'p, ramalari butun. Qancha deyapmiz buning narxini? 3.5 deyapmiz, kami bor. 3.5 kamini qilib beramiz. Varianti bormi? Variantini 5600 bersa, 5-6 oyga kelishamiz. 5600 bersa, 5-6 oyga kelishamiz, oyma-oy 93-lik 128 34 34 raqamlariga aloqaga chiqib olinishlar mumkin. Bozoringiz bo'lsa. Paxtabodga mashina, Paxtabod mashinasi aloqaga chiqib olasizlar. Necha yil buni? 95-07. Metan bor? Metan bor. 75 tali metan bor, archa balon. Mashinaning holati mana ko'rishlar mumkin. Radnoy mi kraska? Yo'q, shpaklovka radnoy mana chaqa chiqqa joylar, kraska tekizilgan mana. Ata qolgan joylari zo'r, ha? Zo'r. Stokka patolog holatlari, polik, linoleum qilib bo'lgan, rul holatlarimiz ko'rishingiz mumkin. Xo'p, ishi holatlarimiz. Motor 06 mi? 03. Motorni ochib chiqib ko'raylik. Nol uch motor, akkumulyator holatimiz, metan bor. Ramalari butun, ha? Dehqonchilik mashina. Necha pul deyapsiz aka buning narxini? 2600 kamini qilib beramiz deyishyapti. Ha? Planada kalitda. Mana do'stlar, benzin bok bor, shunga qilingan. Qancha deding narxini? 2600 kelishtirib beramiz. Nomeringizchi? 94-lik 403 103 78 30 raqamlariga aloqaga chiqib olinishlar mumkin. 07 shkvozlari. Generalni beramiz, naqd pulga kelishib bo'lsak. 81-mi? 81-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, 01-mi? 11 a? 011-imiz. Xo'p, Andijon mashina bozoridan. Kraskalari bir qator bo'lgan. Mashina butun mol narqalari, butun. Balonlar mana holati. Ko'rishingiz mumkin. Motor qanaqa bunda? 011 motor. 011 motor. O'ziniki motor. Ramalari. Salonni ko'rasizlar. Qator asbjet bo'lgan. Chexol, pixol, polik, molik hammasi qilib bo'lgan. Muslar yaxshi. Metanni qarang mana. Shunga benzinga yurar ekan, benzinda bok mana do'stlar. Narxini qancha deymiz buni? 25 million deyapman. 25 million kamini qilib beramiz. Kelishamiz, sotib beramiz. Naqd pulni kelishtiramiz. Naqd pulni kelishtiramiz. Xudo xolisa. Bugun bermaganingiz bo'ldimi? Yo'q, bugun chiqdi, bozorga unaqa bo'lmadi. Baho qilishmadi. Nomeringizchi? 94-lik 015 07 47 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Bozoringizni bersin. Xo'p, hurmatli obunachilar, 07 shkvozlariga 2007-yilda ishlab chiqarilgan Andijon mashina bozorida 07imiz mana. Chiroyli qilib sizlarga obzor qilib ma'lumotlarni beramiz. Balonlar 4 ta yumshoq balon tonirovka qilib bo'lgan. Aka buni kraskasi Polni. DTP bo'lmagan, DTP. Oldi orqa butun, xolisa. Orqamiz bor aka. Oldida mana ko'rinishlari mashinamiz holati. 13000 yurgan, 16000. Salonni ko'rasizlar, chekol polilar qo'yilgan. Xo'p, patolog, rul holatlarimiz. Onlar elektronika. Zudlik bilan topiladi, kelinglar. 16000 dollar. Mo'ga qating, mo'ga egasi. Mashinani zo'r qilib tayyorlagan ekansiz-da buni, ha? Injektor motor. Injektor motor, ha? 06. 2012 yilda qo'shimcha variant qo'yilgan. 500 dollar pul bor. Ventilyatormi? Ventilyator qo'yilgan. Qo'shimcha? Yo'q. Antifriz mashina. Tanaqo antifrizda. Xo'p. Oldi oyni tonirovka emas aka? 2013 yil mahsulot. Tarindagi berilardi. Shumka pulni, ha? Metan bor. Benzinga yuradi, ha? Benzinga yuradi. Bergilar. Pultlari bor. Pultlari bor. Qancha deyapsiz bu narxini?
4700 kami bor. Ozmoz yetmaganiga variant qilib ham kelib boramiz. 4700 kami bor, ozmoz yetmaganiga variantga kelishamiz. Naqdcha qanchaga beramiz? Kamchisi bor, mashinalarimiz bor. To'rga bermaymiz. To'rga bermaymiz-a? Balonlari. Xo'p, telefon nomeringiz? 90 205 77 71 raqamlariga aloqaga chiqib olasizlar. Bir 1.5 ming puli bor chiqsinmi variantga? Bir 6 oy, 1 yilgacha kelishamizmi? Qo'sharamiz. 2000 puli bo'lsa, qancha muddat? 6 oy. 3 oy. Ko'p muddatga emas. Gap yo'q. Mashina butun aka? Mashina butun deb bo'lmagan, shu asit bo'lgan mashina. Bir qator asbi jiddi. Xo'p, Volgalar namiz do'stlar. A necha bu? 3102. Yili necha? 2002. 2002-yilda ishlab chiqarilgan. Metani bor. Bor, 90-tali metan. Xo'p, buni endi qanday kraskalari? Bir qator asbi jiddi. Oldi orqalari yaxshimi aka? Yaxshi holatda. Salonlarni ko'rib ko'rasizlar mana. Stolka, patolog, rul. Xo'p, eshik holatlarimiz. Motorni ham bir ko'rsatsak yaxshi bo'ladi. Metani 100 tali dura buni. 90 tali. 24 motor. 24 motor. Qancha deymiz buni narxini? 2800. 2800 kamani qilib beramiz. Variant yo'llariga ham kelishamizmi? 1000 pulini bersa, 1000 bersa, qolganini kelishamiz. Telefon nomeringizchi? 91 168 55 75 raqamlariga aloqaga chiqib olishlar mumkin. Xo'p, baho qilishmadim bugungi bozor. Hali qilishmadi. Xo'p, bozoringiz bersin. Hurmatli obunachilar. Qoz aka. Moskva uchishqovozlariga 84 mi buni yili? Xo'p, bagajga ruxsati bor-a? Aka, sizdanmi? Bizga tushib turing. Hozir. Aka, olaram. Ha. Motor hadovlari zo'ri. Yurgizib jinda olib qo'yaring oldiga. Har 1 minut. Qani salonlari? Bu radnoy mi bu? Radnoy aka. Voy, malades. Radnoy aka, akalar Moskvich. Gap yo'q lekin. Balonlar yangi ekan do'stlar. Akkumulyator holatimiz, motor holatlari oldi mana chaklarni ko'rib ko'rasizlar. Radnoy Moskvich do'stlar. Metan nechtalik? 75 talik prisepnolari bor. Hop, chirimagan. Qancha deymiz buning narxini? 1700. Kelishtiramizmi? Bermaganingiz bo'ldimi shu bozorda naqdga? 12 million so'm qo'shdim. 12 million so'mga bermadingiz. Mashina radnoy, xudo xolasa, chiriq joylari yo'q, ha? Butun hamma yo'q. Telefon nomeringiz? 97-lik 995 2013 raqamlariga aloqaga chiqib olasizlar. Shu yerdagi mashina? Generalni beramizmi, yo'qmi? Beramiz. Beriladi-da. Radnoy Moskvich do'stlar.